50 ta buqa turibdi aka. 50 ta buqa turibdi shu yerda boqilayotgan. Qarang endi. Bu mashinadan, mana da mashinadan nechta berar ekan, ha? Nechta berar ekan, ha? No katta bo'ladi, jentirasi bor-ku, ana shu yerda nechta berib yuborar ekan, ha? Nechtaga almashtirib yuboradingiz aka? Jentrani aytaveraymi nechtaga deb? Nechtaga? Hop. 16 ta bersa berib yuboraman. 16 taga. Katta bola jentirasi vashi anaqa bo'lib ketdi-yu. Yeb qo'ydi-yu. Akalar, ko'z tegmasin, havas qilaylik. Hazil-hazilu, hurmatiga ko'ra. Hammani uyda bo'lsin aka. Hammani uyda bo'lsin, to'ppa-to'g'ri. 10 tadan. Eng to'ppa-to'g'ri. Eng kamida hammamiz uyimizdan buni cholvoga qiziqqan insonlar tushunadi. Negatsiz yozmanglar, faqat havas qilaylik. Mana ana shu buqalarni ko'rib havas qildim. Joyni ko'rib 50 bosh boqishni o'zi oson emas. Lekin akalarimiz niyat qilishib, mana chorvaga qiziqishib boqishyapti zo'r. Andijondamiz, Jaloquduqda buqalarga yeb yo'q lekin. Mashalloh. O'ta dahshat, a. Oho. O'pishim dahshat.